2025 yil 7 noyabr. Do'stlar, biza hech qanaqa Avstriya, Germaniya yana qat bor. Mana bularni qarang. Gollandiya bor. Gollandiya u yo'lida emasmiz. Toshkent viloyati, Qibray tumani madaniyatda, do'stlar, va'da qilingan video. Mana bular qarang, voy voy voy, mashalloh deylar do'stlar, boshqa narsa kerak emas. Sotiladi hammasi. Hozir xudo xohlasimi bitta bitta bunaqa, ha, zo'rlardan. Sayfiddin aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, tuzukmisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat. Bardam baquvvat. Kiyib oldingizmi? Har doimgidek ferma brendiga yarasha, ha? Shunaqa. Zo'rlarni. Hamma sementallardan yig'ib qo'ydik. Zo'r aka. Bular qanaqa aka, bitta bitta qayoq tomondan boshlaymiz? Ha, chetdan boshlaymizmi? Ya farqi yo'q. aka. Ketaverasizmi? Ha, hammasi bir-biridan toza mollar. U Zo'r. yog'idan boshlasangiz ham, bu yog'idan boshlasangiz ham bir xil mollar. Shunaqa. Bo'yingiz nechi sizni? Bir nechi edi? 1.72. 1.72. Mana ketdi. Teng aka bular. Sizdan ham kattalari bor ekan. Shunaqa aka u. Bular qanaqa Sayfiddin aka? Bo'g'ozmi bu yerdagilar hammasi? Mana shu 7,5 oylik bo'g'oz. 7,5 oylik. Ha. Ha. Kecha sotdik, 10 tasini sotdik tayyorlaridan. Hozir ham bor, 8 oydan o'tgan, 8 oylik bo'g'ozlar bor. Ha, ha, ha. Mana. Mana bular stulkalarni qarang. Bu yerda shunaqalarda 7 oy, 8 oylik Shunaqa bo'g'ozlar. 8 oyliklar. Birinchi, Asosan ikkinchi, 8 uchinchi oylik. qorinlar. Shunaqa 3 ham bor, 3 ham bor. Chu. Mana bu 2ga. Ikkinchi qorin. Ha, bular 7,5 oylik. Ko'rib tursiz, vaqt birpasda o'tib ketyapti. Mana shular birpasda yetilib qoladi xudo Shunaqa xohlasa. yaqinda zagonni yurardi. Shu zagon to'la bo'lib yurardi. Hozir faqat otlar qolibdi. Hammasi issiqqa kirgan. Ya ancha salqin tushib qoldi-da. Hozir shu kundagi sovuqlik sovuqlik qiladimi bularga aka? Ya sovuqlik qilmaydi. Ha. Mana yegan ovqatini baribir yarmini bo'lsa ham sovuq ishlatib qo'yadi. Ha, ha. Shuning uchun olib kirib qo'ya qoldik. Issiq joyda natija ham tezroq bo'ladi. Ishchilar sal ko'paytirdik, olib kirib qo'ydik ichkari. Ha, ishchi kuchini ko'paytirib, ishlab chiqarish. Mana bu yetuvroqmi bu? Bu 8 oydan o'tgan. 3-qoringa. To'ldirish boshlabdi-da. Ha. Ya u suvlanib bo'ldi mana. Katta sutli sigir bu. Ha, oldin ham ko'rsatdik, ham qarang. Ha. Oz solganda orqalari bilan chiqib ketsa kerak aka. Shunaqa. Endi 50 ta 60 ta deb vahima qilmaymiz, 45 tani o'ynatib beradi bu. Yengil, xudo Ha, xohlasa. Yengil 45 tani berib yuradi. Mana qarang. Avvalambir boqishga. To'g'ri, avvalo xudo. Mana. Mana bu turuvini qarang. Voy vo. Chu. Chu. Bular hozir ana ko'zga ko'rinadigan payti kelmadida, ana mana bundoq elini Ha, lopillatib, ha? Ha, ko'zga ko'rinadigan paytlar kelgan yo'q. Lekin u holgacha turmayapti deb Alloh. Shunaqa. Turmayapti, Turmayapti. u holgacha. Hamma Bugun tayyor bo'lsa, bugun sotilyapti-da. shunaqa. Shunaqa. Tayyormi, yetildimi bo'ldi. Ya ko'rib tursiz, anchadan beri YouTube'ga ham chiqarayotganimiz yo'q. Ha, Odil akam Tayyor ham, yo'q-da. Jamol akam ham kelishmayapti. Shunaqa, tayyor yo'q. Mana. Yotgani yotibdi. Sog'inlari ham bormi? Yo'q, hozircha yo'qmi Yo'q, sog'inlar? sog'inlar kecha sotdik. Mana shular ikkinchi qoringa 8 oydan o'tgan bo'g'oz. Chu, chu jonivor, chu. Mana shu ola qoralarni trivazdan qanchalik keladi Sayfiddin aka? Qarang. Endi Mana bular kichkinasi mana shu ekan. ha, 600 Mana shu bilan kilodan bo'lyapti. 850 kilogacha bor. Mana shu ikkalasi Ha, ikkinchi qorinlarda bular. Ha. Bular ham uchinchi qorinda suyaga o'sib yo'qollashib. ha, 8 oydan o'tgan bo'g'oz. 8 oydan. Mana shuni o'tgan. o'zimiz soqqanmiz oldingisida. Ha. 28 ta sutini bergan. Endi hozir ko'paytiradi bu. Xudo xohlasa. Ikkinchi qoringa. Mana tegiga ham e'tibor beraylik. Gribok, miribok degan narsa bo'lmaydi-da, mana shunaqa toza tursa tegi. Ya 4 ta oyog'ini kuniga ko'zdan kechiramiz. Ha, Endi yo'q. borlari bo'lsa yengil bo'ylab qo'yaveramiz. Xavfi bormi shunda ham? Ya bo'ladi aka, u chunki O'zbekistonga tarqab bo'ldi u. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Bir-bir qaratib qo'yaveramiz. Mana bu yoq simentallar. Simental birlari ham bor ekan-a? 3 ta biri bor, bitta uchi bor, qolgani ikkilar. Mana shu birma dedim-da. Bir. Chu, Turg'izib. chu jonim, chu. O, trivazdan bo'lsa kerak, bir 650-700 kilo kelib qolsa 700 kerak. kiloliklarda bular. Sayfiddin aka, Привозной. Ha, Привозной, o'zi u kelgan-a? yoqdan kelganlar. Tushini ham qarang mana. Shunaqa. Simental, simenta kalla ham bir olam. Bo'g'ozligi necha shuni? Bu 7 oydan o'tdi. Pulichi? Pulichi qarang. 60 milliondan 67 milliongacha. Oxirida 67. Ha. Shunday ketadi-da endi. 60 60 milliondan? milliondan 67 million oralig'ida bitadi ish. Mana bu ham birinchi qorin. Bu ham birga. Lekin привозной narsa boshqa baribir. Mana qarang. Turishini qarang buni. Jonivorni. Birinchi qorin. Bunisi ham birinchi qorin. Birinchi qorin. Ha. Mana bu ikkalasi nima kesilganlardan ekan bular. Dumi yo'q, ha. Ha, dumi yo'q. Endi u yoqda olib tashlagan. Ha, ha. Bizda bo'lmagan u. Ular o'zi apparat ishlatadi-yu, mo'yka, o'shanga xalaqit qilmasin derkan. Ostini ham qarang. Bular 7 oydan bular ham? 7 oydan oshgan, qarang. Bunisi 8 oylik, mana bu 7,5 oylik. 7,5 oylik. Ha. O'zi mana boshladi, yelin solib boshlagan. Ha, mana bunisiniki ham yomon emas ekan. Shunaqa. Yelin solishni boshlagan. Bichimiga uncha-muncha molli bir turtib o'tib ketadiganlardan-da. Bunisichi? Ikkinchi qorin, ha? Bu ham 8 oylik bo'g'oz. 8 oylik ikkinchi qoringa. Bitta mana shunisi kechki aka. Kechki, kechki deganda 5 oylikda. Lekin aka shu tug'ib sut bersa ham yorib yuborsa kerak, a? Shunaqa, salkam 4 oydan bo'ladi-da. Bular katta sutli narsalar bular. Mana. Ostini qarang, bir 4 oy mol tiniqib dam olib chiqib, bolasi ham katta tug'iladi. 10 ta bo'g'oz keldi, 5 ta sog'in keldi. Sog'inlarni bermagani, ana kam bergani 25 ta berdi. Simentallarni? Ha, 28, 32, 35 shunaqa berdi. Endi ular sotib tugatdik. Faqat bo'g'ozlari qoldi. Mana shular salkam 900 kiloliklar. Osti qarang, oldida ham bor, orqaga ham soladi bu jonivorlar. 8 oylik. Bu ha? 8 oylik narsa bu. 8 oyligi. Mana bu 8 oydan o'tgan. Ha, oldirog'i mana shu ekan. Shunaqa. Mana bu 8 oydan o'tgan. Mana nomerigacha tekshirtirganda yozganmiz. 63, 67. Ha, topaymen. Mana 63, 67 mana. 63, 67 7 oylik. 30-sentyabrda. Ha, hammasini hisob kitobi bor. Ha. Eng yetigi mana shu ekanda, mana bu chetda. Mana ikkovi. Buchi? Bu 8 oydan o'tgan bu. Endi buni aybi bor. Ha, uchtalikmi? Ha, bitta yelini ishlamaydi. Buni ko'rsatish unaqa emas. Hozir sementalli ikkitaligi ham aka, ko'zga surilgan bo'lib qolgan. Ha, endi uchtalikda bu. Semental ko'ryapsiz? Qarang, 4 ta oyog'i, elini yeb ichishi, tani joni sog' bular. Bularda muammo yo'q. 67 milliongacha mana shumi oxiri mana bu? Shunaqa. 67 ozgina xayri bor. Mana shu ikkini bitta olib chiqaylikmi? Ha, mana shu zo'rini olib. Quvonch, kenglar mana shu ikkitasini bitta olib chiqaylik. Darvozani och. Oyoq qo'lini bir ko'rsatib beraylik mana shu ikkini. Ha. Endi ichkariniki, ichkariniki. Savdiniki mana bu semental bilan mana buni yo'nalishi ikki xil ekan, ha? Endi bu asosan ana go'sht, mana bu sut. Ha. Bu ham go'sht, ham sut, bu sut yo'nalishida. O'zi bichimi. Misol uchun bular 30 tagacha bersa, bular 40 tagacha beradi. Ha, mana shunda. Lekin bu jonivorlar, lekin bola berishi bir xil. Bola berishi bir xil. Ha, ha, ha. Qarang. Mana shu ikkitasini olib chiqinglarchi. O'zim ushlayman. Ikkovini ham ushlamanglar, bo'sh haydayveringlar. Mana bu yerda hali ochilmagan atirgullar ham bor. Mana bularga ham kelamiz hozir. Lekin shuncha sementalni bitta joyga yig'ib shunchalik yetiltirish katta yurak kerak. Nima deysiz? Katta yurak kerak, shuncha sementalni ushlab bu dargoh shunchalik obod qilib o'tirish. Hozir o'zi mol boqishda o'zi emas. O'shani aytamandaki, odamlar bitta buzoq boqa olmayapti. Ikkovini shunday olib chiqaylik. Qaytar. Do'stlar, bu kadrlarni Chorva House Odil aka ham chiqarardi. Uzmaster Jamol aka ham chiqarardi. Ana endi bizaga ham nasib qildi. Oldin qaytar. Mana. Qarang, tashqarida ko'rinadi-da mollar. Oldini ko'tarib yurishini qarang bu jonivorlarni. Bizda ferma katta. Katta mollar yutib qo'yadi. Ha, yutib yuboradi, ha. Kichkina mollar. Tashqarida boshqa, ichkarida boshqa. Menga qara, menga qara. Bu yoqqa qara. Ya, yaramaslar. Oxiri. Yur, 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 bitta yursan ham yur. Mana. Oyoqlari. Ya oyoq qo'li yedi ichdi, hech tani joni sog'. 4 ta yelini trivazni mana shuniki to'rni bo'lsa kerak, mana bunisini, mana bunisi. Chiqib qoladi. Endi tarozi qo'ymaganmiz u, chiqib qoladi. Katta lekin. Katta. Katta. Mana buni ham ko'ring. 67 dan kami bormi bularni? Shunaqa. 80 million, 90 million deb yormaysiz. Yo'q, 80-90 yo'q. Yo'q a? Endi shu kecha kunduzgi narx. Ha, shunaqa. Erta tuqqandan keyin baribir o'zgaradi. Shunaqa. Yonda chiroyli buqachasi bilan tursa. Shunaqa. Yo'q, unda emas. Masalan, bir oydan keyin kelganda ham shu narx turmaydi-da. Bir oylik rasxodlari qo'shiladi baribir. Ha, inflyatsiya bor. Shunaqa. Tovlar qarang. Bo'ldi, sekin olib kiravering. Ha, olib kiraversin. Shoshilmang, shoshilmang. Sekin, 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 sekin. Kichkina pauza qilib turamiz, boylab olishsa yana kelgan joydan davom ettiramiz. Ketdi aka. Bular birmi Sayfiddin aka yo ikkimi mana bular? Ikki bular. Ikkinchi qorin. Ikki, ha. 2 8 oylik, bu ham 8 oylik bu ham. Shunaqa, bu ham 8 oylik, bu ham 8 oylik. Aha. Bularning pullari qanaqa bu ola qoralarning? Quloq berkalari de ekan mana buniki ham. Aka, bu 64 kami bor buni. De, bu hammasi привозной bularni. Привозной bular. Qarang, 64 kami bor, mana buni 64 kami bor, 66 kami bor, 60 kami bor. 60 million kami bor. Ha. Mana buchi kechkiroq. Ha. Kechkiroq. 50 kami bor buni. Tosh taroziga ham hisobi bor deb bular. 50 kami bor buni. Bu ham sal kechkiroq. Bu qator o'zi sal kechkiroqlar, mana bu sementallar hisobga olmaganda. Ha, ha, ha. Bular bu yerda ham bir bormi? Sementallar. Ikki aka, o ikki. Mana-chi mana shu turg'izayotgan. Ikki bular. Voy, birdek ko'rinar ekan-a? Yosh ko'rinar ekan. Qarang, bular привозноylar. Bu o'zimizda tug'ilib o'sgan varianti. Bu ha? Ha. Bu o'zimizda tug'ilib o'sgan varianti. Bular narxini qanaqa aytasiz? 58 kami bor buni. Bunisiga 58 kami bor. Bunga 60 kami bor buni. 60 kami bor. Quloq birkasi atami deyman a? Bu shunaqa. Hozir ko'rib beraman sizga. Bu DI, Germaniya. Germaniya. Ha. Germaniya. Nemis mashinasi deydi. Nemisniki, ha. Mana bu ham yetuk. Yetuk. Ha. Endichi buni aniq ana narxini bilmayman, chunki yaqinda kelgan. Lekin 8 oydan o'tgan elinsob tayyor turibdi. Katta sutli narsa. Lekin gula bu ha. Shunaqa. Mana bu birinchi qoringa. Gula birga. Shunaqa. Qarang. 8 oylik. Fermani ko'rki bo'lib turibdi. Kimga semental yoqadi, kimga bu. Hammasi o'zi yo'nali, lekin bu alohida mavzu. Turishini qarang mana. 8 oylik bu ham. 8 oylik. Xudo xohlasa 8 oylik bu. Savdiniki pulichi shuni. 62. 62. 62. Xayri bor. Xayri bor. Lekin mol rostdan go'zal. Juda kuchli va o'tkir. Xayri bor aka, dastavkasi bor. Sekin ikki taraf kelishsa bo'ladi. Shumtaga yugurib yuribdi, mazza qilib. Kichkina. Bu yoqlarchi qochganmi, qochmaganmi? Yo'q, bular ham qochgan aka. Endi men yetuklarni ko'rsatyapman-da. Bular sal 7 oylik. Kechkilarda bular. 7 oylik, 5 oylik, ana shunaqalar. Bular puli ham yengilroq bo'ladimi Sayfiddin aka? Yengil. Yengil. Mana bunisi 6 oylik. Bular shunaqalar. Sekin-sekin konvertda yetilgan yetilgani ketaveradi. Bular tayyorlanib yoqqa Endichi o'taveradi. hozir videoda mollarga ishonib qolmasin-da. Erta ketib o'rniga yangi mollar kelishi mumkin. Ha, shunaqa, shunaqa. Shular ekan deb kelmay ham qo'ymasin. Kelaversa, u bugun bo'lmasa erta, erta bo'lmasa indin tuqqanlari kelib qolar. Nech puldan nech pulgacha bor aka? Qarang, masalan, mana bularni 30 dan ham berib beramiz. Mol Qaysi bilan biri? molning farqi bor-da, mana shu oxirida 3 tani. Mana bu semental ham ketadimi? Ha. Butunmi yo 3talikmi buningiz? Bu 3talik. Aha. Suti bor, bolasi bor. Bo'g'oz a? Yo'q, bolasi bor. Qora ola bolasi bor. Ha, ha, ha. Mana bu ham tuqqan. Buni bolasi yo'q, lekin buzoq qo'shib beramiz. Ha, bunga? Shunaqa. Mana shu 3ta shunaqa. Keyin uchinchisi mana bunisimi-da? Mana bunisi. U bo'g'oz. Bu bo'g'oz a? U bo'g'oz. Mana. 30 milliondan shu uchalasi. Shunaqa. 30 dan bo'lsa ketdi. Mana nari tarafga o'taylik. Mana bu ham yangi tuqqan. Qani ana buzoq. Yuribdi u maza qilib. Mana shu bolasi bu shu. Shu. Hozir shu kecha kunduz 24 ta sut beryapti. Ha, sog'ib bo'lingan kechkisi. Ona bolaga 52 kami bor. 52. 52 Bolasi? kami bor. Urg'ochi. Urg'ochi. Ichi ketmagan bolasini. Tayyor ishlab turgan narsa. Ha, hozir sog'inlardan bitta mana shu. Bola maza qilib yurgan ekan, xohlaganda. Qolgan hammasi bo'g'oz. Lekin mana bu 30 million yanishib ketmadi-da, Sayfiddin aka. Yo'q, yo'q, yo'q. Gap gap u nimasi yanglishasiz. Mana bu qarang, 7,5 oylik bo'g'oz. Aha. Masalan, necha puldan boshlanadi deyapsiz-ku, shunga aytib qo'y deyapman. Ha, ha, ha. Mana erta indin mana shu bir hafta ichida bo'lsa 43 bersa olib ketaversin. 40 qancha? 43. Bo'ldi. 7,5 oylik, birinchi qorin. 7,5 oylik bo'g'ozlikni xolos joyida kelib tekshirtirib olsin. Yedi ichdi, tani joni sog'. Qonigacha-na? Shunaqa. Ya aytyapman, tekshirtirib olsin, u muammo yo'q. Bir kun keyin olib ketdi nima, bir kun oldin olib ketdi nima. Zaten xotirjam Ha, xotirjam. Yedi ichdi sog'lig'igacha ko'rib oladi. Shunaqa. Zo'r aka. 40 milliondan, ana ular hisobga olmaganda 40 milliondan 70 milliongacha mollar bor. Ha, kep zo'rlari bor. Garantiyalilari. Shunaqa. Bir ikkita buzoqlar ham bor sotiladigan. Agar menga yo sigir olishga qiynalaman desangiz, mana bular ham sotiladi. Shunaqa. Xullas telefon qilavering, mana Eston kerakmi? Bor. Gibrid bor. Buqachalar bor. Hozir ularni Uzmaster kanaliga alohida olamiz buzoqchalar. Zo'r aka. Obunachilar nima deymiz? Kelaversin, telefon qilaversin. Kelaversin aka, ish hammani bitaveradi. omadini bersin. Yashang aka. Hech kim to'xtamasin. Joningiz sog' bo'lsin. Mana. Do'stlar, maksimum obzor qilib berishga harakat qildik. Dargohga qarang. Allohga oson, chiroyli sababini qilinglar, Xudoyim beradi. Shunaqa. Musofirdiklar eson-omon yorug' yuz bilan vatanga kelib olinglar. Voy jonimni turishini qarang, mana qarang. Bu yoq Simental bozori, bu yoq nemislar. Kelaverasizlar xullas do'stlar. Toshkent viloyati Qibray tumani Rekord nomer 1 fermadamiz.